agar gaplaring bo'lsa kelib yuzma yuz gaplashsa bo'ladi o'g'il bola, to'g'rimi? Lekin hamma salom aytganlarni imkon qadar esladim. Odiljon, Zokir aka, Ulug'bek, Ziyoda, Ziyodani eri. Ya, boshlanamiz. Chur respublika ko'rsin. Ana yigit. Qarang. Qizlar, yigitlar. Bizning hamkorimiz sofsavdo.ru. Ramazon oyiga sofsavdo.ru internet magazini bepul dostavka va aksiyalarni e'lon qiladi. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz yaxshi chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz? Semirmoqchimisiz? Tanangizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Bo'yingizni o'stirmoqchimisiz? Erkaklarda ko'plab uchrab turuvchi o'ralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarimizni Rossiyada va O'zbekistonda 1 soatda yetkazib beramiz. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar Bek aka TV'ni tomosha qilmoqdasiz va albatta Bek aka bilan birgalikda bizda bugun show biznes gayilar va yoshgina keyinchaklar haqidagi bloklarimiz shu video bloklarimizda iborat bo'lgan va jamlangan. Hozirda internetda bo'layotgan Jahongir Otajonov va Abdulla Qurbonovning o'rtasidagi muzokarali razbor barchamizni bee'tibor qoldirmadi azizlar va shu sababdan ayni muxlislar misol Jahongir Otajonov muxlislari unga nisbatan tanqidiy fikrni bildirdi yoki Abdulla Qurbonov muxlislari unga nisbatan tanqidiy fikrni bildirdi. Biz bu yerda Abdulla Qurbonov prof yoki Jahongir Otajonov prof deb ayta olmaymiz. Buni faqatgina xalq qabul qiladi va xalq bularga nisbatan o'z fikrini bildiradi. Va albatta shunday razborlar davom etayotgan paytda Jahongir Otajonovning muxlislari ham, Abdulla Qurbonovning muxlislari ham o'z fikrlarini bayon etib kelishmoqda va bundan tashqari video blog qilishib ham internetda o'z fikrlarini bayon etishmoqda. Endi esa bu muxlislardan tashqari san'atkorlar ham Abdulla Qurbonov va Jahongir Otajonovning o'rtasida bo'layotgan razborga aralashish niyatini bildirishdi va Jasur Umirov bu ikkisiga ham o'z tanqidiy fikrlarini bildirdi. Albatta, agar siz Jahongir Otajonov yoki Abdulla Qurbonov o'rtasidagi bo'layotgan razborni tomosha qilmagan bo'lsangiz yoki eshitmagan bo'lsangiz, bu video blogimizda ko'rib olishingiz mumkin va oxirida esa Jasur Umirovning bularga bildirgan fikrlarini ham bilib olasizlar. Videoni tomosha qiling, agarda izohlar sizda paydo bo'lib qolgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Marhamat, videoni tomosha qiling. Arumaji. Endi bunga baho ham qo'yishsan, deb baho qo'yishli ma'zuz bor, voy Alloh. Voy u. Mayli. Mana shu videoni qo'yib yuborsam, hozir ham qotib qolibdi Jahongir aka deydi bari. Xurshidnikida iftorlikda o'tiruvdi. Jonli ijrolarni ko'rib, mana shu chidab. Chidab bo'lmayapti, Xurshid. Mazza. Anasini unutsa. Xafa bo'lmanglar endi. Iltimos, jivashli etmanglar. Aytganman sizlarga yeta olmaysizlar deb. Yeta olmaysizlar va o'qish kerak uncha. Voy. Xafa bo'lmanglar mayli. Lil bildirgan uni. Nima yaqinda alishi uzoq qilib ham bar shu nimalardir deb tashadi. O'zini bilsin oldin bu. Oldin o'zini bilsin. To'yxonaga birinchidan kastim shunda boriladi. Bu cho'rtga o'xshab jalani to'g'risini aytaman, ko'yiniga kelmasin hech kimmi-yu. Buni to'yxonaga kiyib yuborayotgan kiyimini boru man itimga kiygizmanman, itimga. Birinchidan Ramazonni hurmati, ikkinchidan bu yotib olib, xalq bilan yotib olib gaplashib, bu rostakasini quturgan emasmi u? Vokeli, o'y Zokir Sheyx, o'y Botir, aziz, salla bilasizlar shakl uni telefonini telefon qilib gapirmaysizlarmi o'z qadrdonlarim? Gapiringlar bunga, xalq bilan yotib olib o'zingchi nima otqatga qo'ygan bunisini butun hamma yodim ham etdi, gapirishyapti. Kim bu bola deb uje? Ka'bada uje hozir gapirishyapti. Okeylar buni tushunasizlarmi uje? Qattan bu jonli ijroni absurdat qiladi. Kim bu o'zi? Bu nima qilgan? Nima qilib qo'yibdi bu xalqqa? Yo O'zbekistonga nima qilib qo'yibdi? Butun umr xalq pulini yeb, xalq xalq oldiga qachon chiqib rahmat sizlarga. Sizlar mana shunchalik san'atimni eshakka o'xshagan ovozimni eshitib, menga shuncha pul beryapsizlar.
Rahmat sizlarga. Rahmat deganini eshitdinglarmi yo Ramazonda bir og'iz efirga chiqib chiroyli suhbat qilganini yo odamlarga chiroyliroq bir fikr bildi. Endi auzubillahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Men nimaga tarqatib yordiyapman bilyapsanmi mana shu ikkala narsani. Men guruhdagi o'rtoqlarimga tashagan edim de, yani jog'onni ko'ringlar, gapirib qo'yinglar iltimos etsam. Ular programmamni guruhda muruppa hamma yoqqa qo'yib yuborishgan. Sen indi maşını yetkin, Jahongir, ukam, degin, yoki mani nomimdan gapir. U san'atkor, gap bo'lishi mumkin emas. Madaniyatli odam, madaniyatni bilgan odam da o'tirib, chiroyli qilib gapiradi. Mayli san'atkor ustidan kulyaptimi, yosh xonandan ustidan kulyaptimi, yetti jurilar ustidan kulyaptimi, yetti rahbarlar o'tiribdi, yetti aqlli ishlaydigan, notani biladigan, san'atni biladigan odamlar bor. Mayli. Vaqti bo'ladi hamma narsani gapirmoqchimi yotib olib gapirib Telegramga, Instagram, YouTube, Facebook hamma yerda qo'yib yuborgandan ko'ra o'sha odamlarning oldiga borib gapirsin gapi bo'lsa. Men chida olmadim, men bu bola deb men gap eshitdim-da, san'atkorsizlar-yu, san'atkorsizlar-yu deganiga. Nima bo'ldi, san'atkorlar? Qarg'a-qarg'a ko'zingni cho'qimaydi. Kelinglar mana shunaqa ulug' ayyom kunlarida do'stlarda bir-birilarni mana shunaqa kulib, internetga chiqazib, yaqinda ko'rib qoldim, juda xafa bo'ldim lekin. Agar gaplaring bo'lsa, kelib yuzma-yuz gaplashsa bo'ladi, o'g'il bola, to'g'rimi? Endi biz ancha yoshimiz, sizlarga aql o'rgatishga. Undan ko'ra bizga o'rnak bo'lish o'rniga har xil mana shunaqa narsalar shartmi? Uyat lekin. Instagram internet tarmog'ida Yulduz Usmonovaning Makka va Madinadan yo'llagan videosi tarqala boshladi. Albatta, bu videoni sizlarga birinchilardan bo'lib BKK TV taqdim etadi. Marhamat, videoni ko'ringlar. Lekin hamma salom aytganlarni imkon qadar esladim. Odiljon, Zakir aka, Ulug'bek, Ziyodani eri, muzikantlarim salomlar aytishgan, salomlarni yetkazdik. Hammalaringiz uchun duo qilyapmiz. Butun xalqimizga duo qilyapmiz, yurtimizga duo qilyapmiz. Shu xalqimiz tinch bo'lsa keling. Amin. Sizlarga duo qilyapmiz. Hozir shomga keldik. Iftorlikni it og'zi ochib namozni o'qiymiz shomni. Kechgacha kirib, hali iftorga kelib, yana kechasini o'tirib duo qilamiz. Xalqqa so'rayapmiz, xalq qatorida meni ham bolalarimga bersin. Bolalarimni hammani qatorida iymonini butun qilib hammamizga Allohning nazar qilsin. Amin. Yurtlar aman bo'lsin. Sog' bo'linglar. What was? BKK TV'ga kirgan insonlar yoki yangi qo'shilayotgan obunachilar birinchi ko'radigan mavzusi nima bo'lmoqdaki, GAIlar mavzusi, GAI xodimlaridan bo'layotgan muzokarali razborlar yoki haydovchi bilan GAI o'rtasidagi muloqot dasturlari deymizmi? Albatta, bu mavzuda bu an'anani uzoqlashtirmagan holatda bugun ham sizlarga GAI mavzusini taqdim etamiz. Albatta, ko'ringlar, o'z izohlaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiringlar. Ishga chiqqan gaylarni qarang, dam olay yotishdi mana. Oxirigacha strashavam. Qo'shdingmi? Bu la bermayman hujjat. Qachon davom etaman? Mana aka, davernisam. Tex pasportim.
Ne ushlab ko'rsatmayman. Mana bu yer pasportim. Mana past prova. Mana suv. Akala ishlatib qo'yinglar. Tomoshalar ham xolos. Sirk bo'lasgan yo bir Akala nima qilibsizlar? Tomosha bo'ladi. Nima maymun o'ynatadigan yo'q bu ishlatib. Ishlatib qo'yinglar. O'zbekistonda an'anaga aylanib borayotgan va davlatning e'tiboriga tushgan muammolardan biri ham hozirgacha hal bo'lmasdan turibdi shekilli. Chunki 25 may kuni misol bitiruv kechasidan kuniyoq bitiruv kechasi bo'lib oq 25 may kuni bo'lib oq ertasiga yo bitiruv kechasini bitirishiga u qizni erga berish bo'lyapti. Ya'ni voyaga yetmagan qizlarni erga berish. Ertadan keyin hayotda qiyinchiligi bo'lishi mumkin. Oilani pasti balandi degan narsalar bo'ladi. Va bundan tashqari hammamizga ma'lumki, voyaga yetish tarzi, insonning shakllanish tarzi shunga o'xshagan aynan ma'lumotlar bo'ladi. Lekin bitiruv kechasidan chiqishiga bu qizni olib borib berish bilmadim. Sizlarda agar izohlaringda qanday batafsil bayon etiladi-ku, lekin mana izohimga keladigan bo'lsak, voyaga yetgan qizlarni voyaga yetgan holatda yerga berishlik va chiroyli turmush va chiroyli kelajakdagi farzandlarni dunyoga keltirishlik eng nima desa bo'ladi, yaxshi yo'l muqobil bir tanlangan tartib qoidaga asoslangan bir hammamizga yaxshi bo'lgan yo'l hisoblanadi. Aziz sizlar videoni tomosha qiling va o'z fikrlaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiring. Yigitlar. Kiyovni ota-onasi yigitni ajratib o'zlarcha olib ketyapti. Qarang, umuman nima emas, qarang. Aytdiki, uyinga narsa olib kelmagansan dedi. Ko'rdingizmi? Bu Oqtosh shahrida davom etyapti. Samarqand Oqtoshda. Yigitinga uyat senga. Seni og'aylaring etdi go'ringa. Hurmatli azizlar, bizda ibratli hikoyalar, ibratli ma'noga ega bo'lgan videolar sahifasiga ham yetib keldik va ayni daqiqalarda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Bek aka TV'da qolinglar, Bek aka bilan birgalikda barchasiga guvoh bo'lamiz azizlar. Agarda bizning kanalimizga kirib birinchi marotaba tomosha qilayotgan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lishni, like tugmasini bosishni va do'stlaringizga ulashishni ham unutmanglar azizlar. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Ibratli hikoyalar va ibratli videolarni tomosha qilinglar, kerakli xulosalarni o'zlaring uchun olib qolinglar. Sahlimni Abdulloh Tustari shunday deydi. Kunlarda birida tog'am menga seni yaratgan zotni eslamaysanmi? Zikr qilmaysanmi? Qanday qilib zikr qilaman? Tog'am aytdi, to'shagingga yotib, tilingni qimirlatmasdan 3 marta Allohu ma'i, Allohu nazirun ilay, Allohu shohidi. Alloh men bilan birga. Menga qarab turibdi. Alloh mening guvohim degin. Tilingni qimillatmasdan. Diling bilan aytib qo'ysang bo'ldi. 3 kun aytdi, odob bo'lib qoldi. Tog'am endi shu so'zlarni 7 martadan qaytardi. Buni ham qaytardi. Tog'asi 11 martadan aytdi. Oz-ozdan, sekin-sekin, lekin davomiy. Ukish aytadi, 3-chi kechada dedi, mana shu 11 martadan aytayotganim 3-chi kechasida meni qalbimga zikrning muhabbati kirib qoldi. Alloh bu muhabbatni bergandan keyin inson endi bu zikrdan ajralmaydi. Shunga tog'am aytdi. Ey Sahil, Alloh sen bilan. Alloh qarab turibdi. Alloh guvoh senga. Shuni his qilsang, gunoh qilasanmi? Gunohlardan ehtiyot bo'l. Alloh meni bandamdirmikin? Erta oxiratda dargohiga nima deb yuz bilan boraman? Payg'ambar alayhissalom meni musulmon ummatimdirmikinlar? Mana ahvolim nima kechar ekan deb shu dardi yo'q insonni qalbi agar bo'lmasa, unga jasad qayfas deydi. U bekor ketdi u jasad. Dunyoda yashagan paytda peshonasini sajdaga qo'yib 5 mahal namozini o'qimadimi? O'sha inson o'lganda unga o'raladigan kafan xayf uvol ketdi degan ekan. Kafanni alhamdulillah bir qimmatbaho tuxoba yo barqutdan qilmaydi. Eng
ارزان متا بزر حقیقی کیم مزو عالدم میلی بو دنیا ده من ابو نیمت لرگه عالدم میلی منی ارتق سوری ده من ابو شرایط لرگه عالدم میلی بگون بو اعضاگه عالدم میلی من اون دخ قرم هم من اون دخ قرم هم ارتق جسد میشون دا کفنگ ارتق رو قبرگه تکش منم ایت ده بو جسد مزو خریدار لر بارکن نمه لر قبر نو قرد لر بارکن واه خدایم بزگه بر لحم نیمت ده برده گوش برده ده همه لر اطرافتن یابش بلدگن سن دنیا ده این قوتلی بگن بسنگم وشه قرد لرنی کشتیش لیکن ده درمانی